Men qo'rqinchli bo'z bo'ri, butun o'rmonning eng zo'ri. Polvon ham o'zimizdan, mana shu qo'shni qishloqqa turadi. Boshidan sal issiq o'tganini hisobga olmaganda o'zi zo'r urishadi. Faqat kechqurun yaxshi uxlaydi-yu. Kunduzi ana shunaqachin tirnobka qilib nima qiladida, ish qilib yaxshi. O'zi yotib o'zi turadigan polvonlardan ish qilib. Боевой. Tulpor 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 belida egar. Nima deyapti u? Mana bu nima deyapti? Ko'pchilik aytadi, ukol urgansan deydi-da. Yo'q. Тренировка ni avj bilan qilish kerak. Только заниматься. Yigitni zo'ri Arnold Shvarsenegger hayratda. O, nima deyapti? Qo'lni tagi nima deyapti, ha? Bomba anakonda. Yeah!